Tegizmi yaxshi yuzga? Do'stlar, hozir. To'xtanglar. O'ynaveraylik. Do'stlar, mana hozir o'yin boshlanyapti. Hozir bitta odam kiradi. Do'stimiz. Kirdingmi? Yo'q. Hozir do'stlar ulanmay qoldi. Man ingrafdan kirib chiqib. Ingrafdan. Do'stlar, hozir. Minecraftga kir. Minecraft Yana kirdim. Ve ata qilyapsizmi? Voy! Do'stlar, hozir bu stream ishlamayapti. Boshqatdan stream ochamiz. Mana boshqa ochdik. Ulamayapti do'stlar. Salfetga bormi yuzda? Nima? Mana ko'payib ketibdi, shuning uchun ulamayapti ekan. Do'stlar, hozir kiradi biz do'stimiz. Hozir. Ana kirdi. Do'stlar, Xudoga shukr, kirdingmi? Ha? Nima tualetda chichib keldingmi bir yo'l? Uzoq bo'lib ketdi kirishing. Ha, qonim og'riydi. Yata kirisa. Ha, kirisa emas, mana birinchidan. U i a. Menga ovqat bering, qornim och ketdi. Boshqa streamga kiring, uy qurilgan streamimizga kiring. Has. Has. Uy qurilgan. Mana do'stlar, uy qurgan streamchaga kirdik. Mana kirdim men. Kirdingmi? Ha, ya qonim og'rib ketdi, chichib keldim. Ma. Shay. Ma. Ya qani uy qurgan streamingiz? Qayda uy qurgansiz siz endi? Uni. Ko'rdingmi? Siz ham mashinada paydo bo'lganmisiz oldin? Ha. Mana uyni qurib bitirish kerak. Ha, nima bitirmadingizmi? Men kirganda chiqoq bo'lib. Nima chiqib ketdingiz? Chiqib ketganim yo'q-ku. Chiqib ketdim. Ye, ulanimiz o'chib ketdi, ulanganimiz. To'xta, boshidan kirib chiqish kerak. Kirdingmi? Nimcha? Siyqildimda. Uni tomdagi sizmisiz? Da. Basharangizga yo'q. Ya.